Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala khayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Musa aleyhisselamın kavimleri nabakarlıkka ketib, u kishi miqatga ketganlarida samuriy yasagan tilladan bo'lgan buzoqni haykaliga ibodat qilib, gunohkor bo'lganlaridan keyin Musa aleyhisselam miqatdan qaytib kelib, bo'lgan voqeani surishtirib, oxiriga yetganlaridan so'ng yana Allohning rahmi, shafqati, marhamati bo'lib qavm tavba qiladigan Alloh ularni tavbasini qabul qilishidan umidvorlik bo'ladigan holat keldi. Buning uchun Musa aleyhisselam o'z qavmlaridan buzoqqa ibodat qilmagan kishilardan 70 kishini tanlab olishi kerak edi. Auzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va ixtara Musa qavmahu 70 rajulan li miqatina. Musa biz bilan uchrashuvga o'z qavmidan 70 kishini ixtiyor qilib tanlab oldi. Haligi 70 kishi avval aytib o'tganimizdek buzoqqa ibodat qilmagan, ya'niki qavmni yaxshi odamlaridan saralangan, kufr ketmagan, butga cho'qinmagan kishilardan edilar. Haligilarni olib Musa aleyhisselam yana Rabbul alaminning miqatlariga bordi. Borganda haliga saralangan degan odamlarimiz arinalloha jahratan deyishdi. Biz keldikmi? Endi Allohni o'zini ko'rsatasan bizga deyishdi. Hoy, bu bo'lmaydi, unaqa gap yo'q. Yo'q dedi. Bizga Allohni o'zini shaxsini ko'rsatasan, ochiq oydin ko'rishimiz kerak. Deb turishib oldi. O'ta ketgan nobakorlikni yana bir ko'rinishi yuzaga keldi. Shunda Alloh subhanahu va taolo ularni qattiq bir zilzila bilan oldi va hammasi hushidan ketib yiqildi. Shunda yana Musa alayhisalom yolvarishni boshladi. Atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Robbimiz bizdan espaslarimiz qilgan sababli hammamizni halok qilasanmi? Agar halok qilishni istasang, bundan oldin ham, mani ham, bularni ham hammamizni halok qila olar eding. Deb yana tavbaga o'tdilar, tazarruga o'tdilar, o'zlari demak Allohga yolvarishga o'tdilar. O'zing bizni mag'firat qilgin, g'azabingdan saqlagin, rahmatinga musharraf qilgin degan gaplarni aytdilar. Shunda Alloh taolo yana mag'firat qildi. Mayli, men g'azabimni kofirlarga yozganman, lekin iymon keltirganlar, zakot berganlar, aytganimda yurganlar uchun mening rahmatim kengdir dedilar. Yana bir botda bu qavmni qanday qavm ekanligi yaqqol ko'rindi. Alloh yana ularni rahm qildi, mag'firat qildi, qattiq olmadi. Bir kuni Musa alayhissalom qavmlariga kelib, "Innalloha ya'murukum an tazbahu baqara" dedi. Alloh
sizlarni bir sigir so'yishga amr qilyapti. Ular xo'p deyish kerak, lekin xo'p deyishda uning atattaxiduna huzuva, nima bizni masxara qilyapsanmi deyishdi. O'zlariga shunchalik yaxshilik qilgan, kuyib yongan Allohning nabisi Allohning amrini keltirsa bizni masxara qilyapsanmi deyishdi. Shu darajada bu qavm o'zidan ketgan edi. Musa alayhissalom bu masxara emasligi, Allohning amri ekanligini tushuntirganlaridan keyin ular xo'p deb bitta sigirni olib so'yishlari kerak edi. Lekin unaqa demasdan ud'u lana robbaka yubayyin lana ma hi deyishdi. Bo'pti, Robbinga duo qil. Bizga qanaqa sigirligini aytib bersin dedi. Ya'ni bepisandlik bilan Robbimizga emas, Robbinga. Bo'pti, Robbinga duo qil. Sigir qanaqa sigir ekan, bizga aytib bersin dedi. Ya'niki sigir degandan keyin xohlagan sigirni ushlab so'ysa bo'ldi edi. Lekin bularni navbokorligi ana shunaqa har xil gaplarni to'qishga olib keldi. Keyin Musa alayhissalom aytdilarki, mani Robbim aytyaptiki, u sigir o'ta qariya emas, o'ta yosh ham emas, o'rtacha sigir bo'lsin ekan. Deyishdi. Ha bo'pti deb bir o'rta yosh ham emas, qari emas sigirni olib so'ysa bo'lar edi. Amrini bo'ysunishi yuzaga chiqar edi, maqsadga yetilar edi, hamma yo'q o'rniga kelar edi. Yo'q. Haligi navbakor qavm yana navbakorni qildi. Ud'u lana robbaka yubayyin lana ma lawnuha. Robbinga duo qil, bo'l. Bizga aytib bersin, rangi qanaqa bo'lsin bu sigirni. Rangini so'rashdi. Musa alayhissalom aytdiki, Alloh aytyaptiki, bu sigirni rangi sariq bo'lsin ekan. Yarqirab tursin ekan. Nazar soluvchilarga surur bag'ishlaydigan darajada chiroyli bo'lsin ekan dedilar. Ha bo'pti. Xo'p deb yana so'yishmadi. Rangini aytib bersa ham bo'lmadi bularga. Yana aytdiki, ud'u lana robbaka yubayyin lana innal baqara tashabaha alayna. Bizni boshimiz gangib qoldi, qanaqaligini yaxshi bir tushuna olmayapmiz. Robbinga yana bir duo qil, to'g'rilab hammasini tushunmaydigan qilmasdan bizga bayonini qilib bersin deyishdi. Shunda yana keyin sigirni to'liq vasf keldi. Yosh ham, qari ham emas, yer haydagani ham qo'shilmagan, suv chiqargani ham qo'shilmagan, rangi sariq, yaltirab tursin, nazar solganlarni mashhur qilsin va boshqa rang aralashmagan bo'lsin. Hamma yana boshqa sifatlarini aytdi. Ular yurib-yurib, horib, tolib, qiylanib haligi sigirni zo'rg'a topib so'yishdi. O'zlariga o'zlari ortiqcha savollar bilan mashaqqatni, qiyinchilikni orttirib olishdi. Allohning aytganiga dastlabda sallamna bo'l, taslim bo'ldik deb qilganda bu ish o'zlari uchun qiyin bo'lmasa-da, og'ir bo'lmasa-da, har xil mashaqqatlarga olib kelmasa-da. Qur'oni Karimda qissalarning uslubi turlicha bo'lib, o'quvchi tinglovchilarni o'zining e'tiboriga, demak, sazovor qilish uchun badiiy jihatdan nihoyatda ajoyib tarzda qurilgan. Mana shu qissa oxiridan boshlangan. Mana men hozir sizlarga aytib berdinglar, nimaga sigir so'yadi, nima bo'luvdi ekan o'zi degan hammani xayolida turibdi. O'zi qissani boshida mana shu qavmdan bir odamni o'ligini topishadi. Kimdir o'ldirib qo'yibdi, o'lik turibdi, qotil yo'q. Va buni kim o'ldirdi? Sanlar o'ldirding deb bir guruh ikkinchisiga aytdi. Yo'q, biz o'ldirganimiz yo'q, sizlar o'ldirdinglar. Orada janjal chiqdi. O'lik bor, o'ldiruvchi yo'q,
ikki taraf ham bir-birini qotillikda ayblashyapti. Borib-borib, keyin Alloh o'zi aralashdi-da, endi dedi, unaqa bo'ladigan bo'lsa, sizlar bir sigirni so'yinglar. O'sha sigirni so'yib bo'lganingizdan keyin undan bir parchani kesib olinglar-da, o'sha parcha bilan o'likni ursanglar tiriladi. Tirilib o'zi kim o'ldirganini aytib beradi. Dedi. Undan keyin aka Musa alayhisalom borib, Alloh buyuryapti sizlarga sigir so'yasizlar ekan deb aytgani shundan bo'ldi. Mana shu qissada juda buyuk bir hikmat bor. Bu qavmni nobakorligi, xatokorligi, o'z nabisini hurmat qilmasligi, Allohni ham behurmat muomalasini qilib, Robbinga duo qilib bizga aytib bersin deganlari hammasidan tashqari nima uchun aynan o'likni tiriltirish uchun sigir so'yish kerak bo'ldi? Birinchidan, bu qavmni o'zi qurbonligi sigir edi. Qachon qurbonlik qiladigan bo'lsa, sigir so'yishardi. Qo'y, echki, tuya, boshqa hayvonlarni so'ysa o'tmas edi. Qurbonlik uchun faqat sigir so'yish kerak edi. Ikkinchidan, bular nobakorlik qilib, sigirni haykaliga ibodat qilib, sigirni muqaddaslashtirgan edi. Shuning uchun, mana sani muqaddasing bo'lsa, o'zing so'yib ko'ray endi deydi. Ya'ni sigir oddiy bir Alloh yaratgan maxluq. Uni so'yib, go'shtini yeyish uchun yaratilgan. Yoki sutli bo'lsa, sutini ichish uchun. Buni xudo deb bo'lmaydi. Sen nobakorlar ularni xudo deb yuribsan, ana xudoyini bir so'y endi. Allohdan amr keldi degan bir ma'no ham bor edi. Undan keyin eng ajablanarlisi o'lik o'lib yotibdi. Uni boshqa bir o'lgan, so'yilgan hayvonni bir bo'lagi bilan urilsa tirilyapti. Ya'ni o'likni o'lik bilan urilsa tirilib ketyapti. Bu Allohning qudratini alomati edi. Chunki hayot paydo bo'lganidan beri bugungi kungacha tiriklik qayerdan bo'ladi hech kim bilmaydi. Faqat Allohni o'zi biladi. Mana biz hammamiz qandoq qilib, buna qilib jonli bo'lib turibmiz, bilmaymiz. Buni rosa urinishgan, topisha olmagan. Hayot qayerdan paydo bo'ladi? Topisha olmagan. Stalinning vaqtida hammadan bekitib, katta olimlarni guruhini yig'ib, yashirincha butun imkoniyatlarni yaratib berib, shu hayotni sirini topasan degan ekan. Buni arab kitoblarida yozadi. Necha muddat urinib, oxiri oborgan hisobotlari buni topib bo'lmas ekan deyishgan, keyin hech kimga aytmay, yopirib qozonni yopirgicha qo'yishgan ekan. Hozirgacha shu. Mana shu yerda Allohning qudratini qarangki, o'lib yotgan odamni so'yilgan sigirni go'shtimi, dumimi, qayeridandir bir parchasini olib kelib, bir ursa tiriladigan qilib ko'rsatyapti. Demak, hayot o'likni tiriltirish Allohning o'zini ishi, o'zining qudrati, uni qanday qilib yuzaga chiqaradi, o'zi biladi. Siz bilan biz bandalar ojizmiz. Shuni tan olishdan boshqa ilojimiz yo'q. Qur'onda, Allohning kalomida ishonchli manbada ketdimi, hammasiga taslim bo'lamiz. Musa alayhissalomning qavmi mana shu hozir aytib o'tgan ikkita hodisa, ya'ni 70 kishini miqotga borishidagi nobakorlik, sigir so'yishdagi qilingan nobakorlik, xatokorlik, buzuqlik hammasi bir necha marta takrorlanib o'tgan edi boshqa voqealarda. Ana shularning hammasida ham Alloh taolo kechirib kelar edi bularni. Qisman azobga olsa ham keyin yana kechirar edi.
O'tgan suhbatlarda aytdikki, Alloh subhanahu va taolo bularga boshida bulut soyabon bo'lib yuradigan qilib qo'ydi va taomlarini osmondan man va salvoni tushirib berdi oziq-ovqat uchun. Asal aralashtirilgan halvo va bedana go'shti. Buni endi eng oliy maqom podshohlar yeydigan taom. Podshohlar ham uni tutturib kelib, tozalatib, pishirtiradi. Bularga tayyor tushyapti. Allohning buyuk ne'mati shukr qilib adosiga yetib bo'lmaydi. Lekin bular nima dedi? Hoy Musa, ha. Bir xil taom yorib jonimizga tegdi. Robbinga duo qil. Bizga unaqa osmondan tushadigan ovqat bermasin, yerdan chiqadiganini bersin dedi. Maosh bersin, sabzavot bersin, sarimsoq piyoz bersin, piyozdan bo'lsa ham mayli deydi. Buzuq tabiat. Tabiat tamoman buzuq. Hozir podshohlardan afzal yurishibdi, lekin Fir'avnga qul bo'lib, cho'ri bo'lib yurgandagi ovqatlarini orzu qilishyapti. Mosh yeyman deyapti, piyoz yeyman deyapti. U vaqtida shunaqa edida, hech narsaga qo'llari yetmas edi. Eng past saviyasi yomon ovqatlarni o'lgidek bo'lib yeyishar edi. Go'shtga, ayniqsa bedanani go'shtiga, asalga, bularni tushiga ham kirmas edi bunaqa narsalar. Endi shuni ko'rib shukr qilishni o'rniga ana shuni so'rashyapti. Musa alayhissalom aytdi, qanaqasilar sizlar? Yaxshi narsani o'rniga yomonini so'raysizlarmi? Yo'q, dedi, biz mana shuni xohlayapmiz. Bo'ldi, tez-tez qilib qo'ya. Ana Alloh taolo o'shanda ularga yana bir qahr qildi, noshukrliklarini jazoladi. Baliq masalasida ham, shanba kuni masalasida ham o'zlari talab qilib, batafsil kecha gapirdik. Shanba kunini bizga dam olish kuni qilib ber, dunyoni ishi bizga harom bo'lsin, deyishdi. Xo'p deb qo'ysa, qarasa baliqlar yuribdi. Sunniy hovuzlar qilib, shanba kuni baliqni kirgizib qo'yib, yo'lini to'sib, yakshanba kuni tutib yeyishga o'tishdi. Mana shu ishlarni qilgandan keyin Alloh taolo aytdiki, "Kunu qiradatan xosiin." Ey xor zor maymun bo'linglar sizlar dedi. Ulamolarimiz aytadiki, maymun bo'linglar deganda o'sha o'zimiz ko'rib yurgan, bilgan juni o'sgan hayvonga o'xshab bir dumalab aylanib qolinglar degani emas. Fe'li atvoringiz, qilig'ingiz, xulqingiz maymun bo'lib qoldingiz. Maymundan battar urushib qoldingiz anda. Deb hammasini axloqi buzuqligini mana shu yo'l bilan Alloh subhanahu va taolo jazoladi. Keyin Qur'oni Karimda oyat tushirib, sizlarning qalblaringiz toshdek qotib qolgan ekan. Balki toshdan ham qattiq ekan. Chunki ba'zi bir toshlardan suv otilib chiqadi. O'zingizlarga ham Musa alayhisalom ko'rsatgan. Toshni hassalari bilan bir urganda 12 ta buloq otilib chiqqan 12 qabila o'zingizlarning suvingizni olib ichgansizlar. Lekin sizlarning qalbingizlar o'sha toshdan ham qattiq. Shuncha Allohning amri kelyapti, shuncha ne'mati berilyapti, shuncha e'zoz bo'lyapti, Allohga ishonganlar kelmayapti hali, iymon yo'q. Qalbingizlar shunaqa qattiq ekan. Toshlarki qattiq deymiz, dunyoda eng qattiq narsani timsoli tosh. Lekin uni ba'zisidan suv ichsa, ba'zisi Allohdan qo'rqqanidan qulab tushadi. Mana Alloh Tur tog'iga tajalli qilganda qumga aylanib ketdi tog'. Sallar bo'lsa hali bu yer iymon keltirishga bir xayolingda ham yo'q. Haqiqatan mana shu holatlar bo'lgan edi. Ana o'shalarni hammasini eslatilsa ham bular yana navbakorliklarini davom ettiraverdi. Oxiri borib
Allah subhanahu ve teala emir verip Musa aleyhisselam ettiler ki endi Allah'ın emri buldu. Biz mukaddes şehir Baytul Maqdis'e, Kudüs-i Şerif'e hemmemiz kiremiz eken. Buraya kursan buluş gerek. Mukaddes şehir Allah'ın emri. Kettik, buldu deyiş gerek. Ula kadı ya dedi. Lan ne dukulaha. İnne fîhe kavman cebberîn. Bu şehirde hazır bir güçlü, bakuvat, zebardes kavim var. Ulardan biz korkamız. Madami ki o şu kavimler o şu şehirde durarken biz kirmeyemiz. İşte. Kirmeyemiz de bu şey yapmayla. Musa aleyhisselam'a ayetti ki اِذْهَبْ اَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا وَنَحْنُ هَا هُنَا قَاعِدُونَ işte. Sen dedi Rabbim ben bari iki oyla uruş kıla uğrayla. Biz bir yerde oturup duramız dedi. Rabbin bilen ikavun barıp o şu cabbar kavimle uruş kırıyla biz bu yerde oturup tamaşa kıptıramız. Musa aleyhisselam Kudüs-i Şerif'e kiriş cereyanı da mezkur kavimle 12 uruğudan bitteden adam terler 12'de adamını şehirde barıp haber alıp geliyler. Organıp geliyler de yuvarlanırlar. Ular o'sha Musa alayhissalomga quloq solganidan, iymon e'tiqori borganidan, borishganidan ko'rib ishonch bilan Alloh bizni juda bir muborak joyga kirishni nasib qildi. Inshaalloh kirishimiz kerak deb kelganlar. Haligilar chidab tura olmadan deyapdan keyin ikkitalari turib aytdiki, "Ey qavm, sizlar qanaqa odamsizlar o'zi? Buyruq bo'lgandan keyin turinglar, shart eshigidan bosib kirib boringlar." Allah'ın buyruğu sizler mi bugünden ki onlar ne kılarlardı sizler diye. Deyip o zaman kavmini kattık tankıt kılıçtı. Deyken onlar ulaşmadı. Yok dedi, biz barmayız dedi. Turuşu aldı. Bana şu yerde Allah'tan korkan bilen Allah'tan korkmaganını farkı anıklandı. Allah'tan korkan başkadan korkmasak. Allah'tan korkmagan hammadan korkar ekan. Ana o 12 kişi Allah'tan korktu. Haligilerin içine borib yürüp geldi. İşini sakınmadı, öldürüp koymadı. Yani Allah ayeti yaptı, keteyli, borayla ihtiyacı radiyi yaptı. Manavlar Allah'tan korkmadı. Amrını kımadı. Lekin kandaydır Allah'ın bandasından korkuyordu. Fark bana şu. Demek Allah'tan korkan fakat Allah'tan yine korkadı, başkadan korkmaydı. Allah'tan korkmayı onun yolu da yürmegen hammadan korkadı. Bana şu halat demek ayan buldu. Haligi nabakarlık nihayette katteydi. Şunun için Allah Teala Kur'an'da ilan kıldı ki hiye muharramun aleyhim 40 sene. Endi Kudüs-i Şerif bularga 40 yilgacha haram bo'ldi. Kirishmaydi endi. Yuradi yer yuzida adashib uloqib, tentirab yurishadi bular dedi. Haqiqatan o'sha yerdagi cho'lda 270 farsaxlik maydonda 40 yil adashib aylanishib yuravergan. Polon yerga ketyapmiz deb yuradi, aylanib kelsa yana yurgan joyiga kelib qolaveradi. Bu yog'idan aylansa ham shu, bu yog'idan aylansa ham shu, nima qilsa bo'ldi, Alloh ularni kallasini aylantirib qo'ydi. 40 yil davomida cho'lda adashib yurishdi. Ana shu muddat ichida haligi kufr ketgan, qalbi toshdan ham qattiq bo'lganlar o'lib bitib bo'ldi. Chunki ular tuzalmas edi. Shuning uchun shu cho'llarda o'ligi qoldi haligidan. 40 yil katta muddat. Demek 40 yılının içi de uşunaka bir avlat tugab bitişi mümkün. Yangi yaş, kabiliyatlik, kalbi taş bulmagan, davetini kabul kıladigan, Allah'ın yoluyla yürüyüşke tayargarlığı var, avlat yetişişi mümkün buladı. En kattası için de 40 kakırgan buladı, içkinesi içkine buladı. Ana şu tarzda demek bu kavim
o'zining navbakorligi bilan nom qozandi va haqli ravishda o'zini jazosini oldi. Mana demak bu qavmni holati shu. Shuning uchun bu qissalarda nihoyatda ko'p ibratlar bor. Xususan Allohning amridan bo'yin tovlamaslikni o'rganish kerak, bo'yin tovlasa shularga o'xshab qoladi. Ikkinchisi Alloh harom qilgan narsani hiyla yo'li bilan halol qilish ham bularning ishi ekan, buni qilmaslik kerak. Buni qilganki, shularni uchragan balosiga uchraydi. Va bunga o'xshagan, demak, va'z, nasihatlar, ibratlar nihoyatda ko'p. İnşallah ertaga demek kalgan nimalarını devam ettiremiz.